Rishat Nig'manov hamda Doniyor Saylovovlar unga yordam berib boradi. Bugun VAR ham ishlaydi. Demak, bugun 17-turning 3ta uchrashuvi bir vaqtda boshlanmoqda. Mashal uyidan 3 ochko bilan qaytdi. Turnir jadvalining eng quyi pog'onasida borayotgan Andijon ham ochkolarini 10 tadan oshirib oldi. Bugunda ochkolari soni 12 darajasida o'ynaganda anchagina qochib ketgan bo'lardi. Qolaversa Metallurg bugün Paxtakor bilan o'ynaydi. Paxtakor esa yutqazishni xohlamaydigan jamoa. Bobur Yo'ldoshev, 7-chi Sardor Rahmonov, 2-chi Akrom Komilov. Yovan Jokic tayanch nuqtada 23-chi raqamda harakat qiladi. Markazda 17-chi Sanjar Tursunov, 22-chi Sanjar Shohmedov. O'ng qanotda dastlab ko'rinishni amalga oshirdi. Mana bu vaziyatga e'tibor qiling. Elvin Fortisning yana kiyimi bormikan? Menimcha bor. Ishonch bilan kelyapti. Yirtiq kiyim bilan o'ynash mumkin emas. Bu qaysi jarayonda vujudga kelganligi bor ekan. Qoyil. Ishga tayyor. AGMK esa aksincha. Qisqasi o'q zarba yo'llandi Roznoni. Qisqasi Sanjar Tursunovning zarbasi ekan. Bugungi uchrashuvdan oldingi suhbatda ishtirok etganlarning hech birini taxmini to'g'ri chiqmayapti. Biz aksini aytgan edik. Qarang, Mirjalol Qosimov yana shogirdlariga nimandir o'rgatganga o'xshaydi. G'ofurovdan zarba! Oh, qanday kuchli va aniq bo'lgan edi, lekin to'p darvozaga borib tushmadi. Bor shunday futbolchilari. Zafar Polvonovni Suzdinning zarbasi ekan, lekin har qalay sug'urtalab qo'ydi. Qarama qarshi tomondan endi Husniddin G'ofurovdan uzatmani ko'ramiz. Yana darvozaga ancha yaqin Bokedan zarba. Mana bu zarbaga e'tibor qiling. Bugun Husniddin Navbahorning navbatdagi hujumi bu safar nima bilan yakunlanadi? Ivan Solovyov zarba yo'lladimi? Yo'lladi. Suhrob to'pni qaytarib yubormoqda. Yana bir zarba. Oh, qanchalik yaqin kelgan edi hozir. Zabihullo O'rinboyev. Doshev. Yaxshi uzatma Husniddinga. Boyan Segard uni ta'qib etmoqda. Mana bu yerda esa hammadan o'tib ketdi to'p. Fortesda zarba yo'llaydimi? Aldamchi harakatlar, yana bir zarba. O'tkir Yusupov to'pni ushlab olyapti. Birinchi taymda, ikkinchi taymdagi eng birinchi xavfli vaziyat mana shu deb hisoblaymiz hozircha. Va albatta Navbahorni javobi ancha katta katta bo'lib qolishi ehtimoli bor. Hozir Sanjar Tursunov keldi, ko'rdi, zarba berdi va biroz noaniq. Lekin zo'r o'yladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Faqat noaniqroq tepdi. Qarang. Rikoshet yo'qmidi bu yerda? Yo'q ekan. Ana bu yerda esa namanganlik futbolchilarda imkoniyat bo'lishi ehtimoli bor. To'pga yeta oladimi? G'anixonov ajoyib tarzda o'tib ketishga muvaffaq bo'ldi. Ibrohimning o'zi zarba yo'llayapti. Yaxshi reyt amalga oshirdi hozir hujumchi. Ana nima bo'lganligini ko'ramiz. Gavdasi bilan yopgan to'pga zarba berish hududini Sardor Rahmonov va Naydenov yiqilib tushdi. To'pni undan Kasyan olib qo'ygan edi. Kasyan ham yiqildi, orqada qolib ketdi, ammo Olmaliq futbolchilari yurishda davom etmoqda. Ahmadaliyev zarba yo'lladimi? Yo'lladi, aniq zarba. O'tkir Yusupov tepgan to'p orqali Navbahor oxirgi hujumni uyushtira oladimi? Yo'q. Bunga vaqt ham
olmagan, ruxsat ham yo'q. Qisqasi, Navbahor hamda Olmaliq jamoalari o'rtasidagi uchrashuv golsiz yakunlandi. 0-0. Hamkasblarimga ishlari uchun minnatdorchilik bildirgan holda siz bilan xayrlashamiz. Sog' salomat bo'ling.